Hayotdagi muvaffaqiyat va har qanday soatdagi muvaffaqiyat u faqatla bir nuqtaga markazlashadi. Uni qaysarlik desangizmi bo'ladi. Uni qat'iylik desangizmi bo'ladi. Uni jasorat desangizmi bo'ladi. Chunki inson bo'lish sizga bir qancha ishni yuklaydi. Mag'lub bo'lasiz. O'ng'ishsizlikka uchraysiz. Gumonlanuvchilar bo'ladi. O'zingizdan voz kechmoqchi bo'lgandek his qilasiz. Siz eng nachar sharoitda o'ylabmi baxmagan ishlarni boshdan kechirasiz. Va bu qorong'u daqiqalarda faqat yuragi borlarla tiz bitmaydi. Siz hayot tarafidan tayoq yeganda o'rningizdan turg'udek yurak bormi? Futib olganingizda yoki mag'lub bo'lganingizda shuni qabul qila olsangiz, mana bu yurak. Tiz bitmasangiz va yoki voz kechmasangiz, mana bu yurak. Ularning sizdan ko'p talanti bo'lishi mumkin. Ularning sizdan ko'p pulsi bo'lishi mumkin. Ularning sizdan tag'ami ko'p puli bo'lishi mumkin. Ammo oxirida yanala yurakliklar g'alaba qiladi. Yuragingiz qanchalik cho'ng. Ularning siz qila oladigan yoki qila olmaydigan ishlar haqida qilgan gaplari muhim emas. Ular sizning yuragingizni ko'ra olamdi. Yo'q. Faqat sizlar yuragingizning qanchalik cho'ng ekanligini bilasiz. Shunga siz qanchalik qobiliyatli ekanligingizni faqat o'zingizni bilasiz. Ulardan azar yeganda o'zingizga eskarting. Ular meni tonimaydi. Ular mening yuragimni bilmaydi. Mening ichimda bir jangchining yuragi yashaydi. G'alaba qilmoqcha hech ishni to'xtab qolmaydigan bir jangchi. Men g'alaba qilaman. Balkim darhol emas, ammo mutlaq va aniq. Men voz kechib boqmaman. Chunki men hargiz tiz bitmayman. Faqat sizlar o'zingizning jasoratingizni bilasiz. Faqat sizlar yuragingizni bilasiz. Yuragingizning qanchalik cho'ng ekanligini dunyoga ko'rsating.